assalomu alaykum efirda amerika ovozining xalqaro hayot dasturi Washingtondan men odil ro'zaliyev bugun 20 aprel dushanba kanadaning yangi shotlandiya viloyatida 51 bir yashar odam qo'lga qurol olib o'n olti kishi jumladan bir politsiyachi ayolni o'ldirgan qotilning ismi gabriel vortman u politsiyachi formasini kiyib mashinasini ham politsiya avtomobiliga o'xshatib bezatgani aytiladi politsiya uni o'n ikki soat ushlashga harakat qilgan ammo qotil bir joydan ikkinchi joyga o'tib odam o'ldiravergan nihoyat enfild shahridagi yoqilg'i shoxobchasida vortman politsiya bilan otishmada o'ldirilgan ommaviy qotillik sabablari o'rganilmoqda politsiya voqeani terror xuruji deb baholashga shoshmayapti kanadada qurol sotib olish qiyin bo'lgani uchun qo'shni aqshdan farqli o'laroq ommaviy otishmalar kamdan kam uchraydigan holat so'nggi marta bunday voqea ming to'qqiz yuz sakson to'qqizinchi yilda monreal shahrida ro'y bergan o'shanda qurolli bir odam universitetga kirib o'n to'rt ayolni o'ldirgan edi aqshda shifokorlar va hamshiralar koronavirusga qarshi kurashar ekan, aqsh kongressida ham kurash ketmoqda faqat siyosiy qonunchilar navbatdagi moliyaviy yordamni kimga ko'proq berish xususida tortishmoqda respublikachilar kichik bizneslarni qo'llab quvvatlash kerak desa demokratlar oddiy odamlarga pul berishga chaqiryapti kasalxonalar o'qituvchilar o't o'chiruvchilarga darhol yordam berishimiz kerak dedi vakillar palatasi spikeri nensi pelosi qonunchilar moliya vazirligi bilan birinchi moliyaviy yordam paketidan pul olmagan kichik bizneslarni qo'llab quvvatlashga qaratilgan reja bo'yicha muzokara qilyapti kelishuvga oz qoldi dedi prezident donald tramp bizneslar va hukumat mamlakatni karantindan chiqarish haqida gapirarkan oq uyning koronavirusga qarshi siyosatini with... tanqid qilib kelgan demokratlar hayot normal holatga qaytishidan oldin koronavirusni aniqlash uchun test tizimlarini mamlakat bo'ylab markazlashgan tartibda joriy etish kerak deydi iqtisodiyot eshigini faqat bir kalit bilan ochish mumkin xolos test test va yana bir bor test ishni to'g'ri yo'lga qo'ya olganimiz yo'q tramp ko'rik muolaja virus yuqtirgan odamlar atrofidagilarni aniqlash karantinni to'g'ri qilmadi dedi pelosi oq uy asosan koronavirus o'choqlarida ko'rikka urg'u bergan oq uyda koronavirusga qarshi kurash guruhi koordinatori debora briksning aytishicha testlarga strategik yondashuvda foyda bor tibbiyotdagi hech bir test to'g'ri tashxis qo'ya olmaydi testlarning o'zi yaxshi ammo covid 19 kasalligi alomatlari aniqlanmagan joylarda ularni ishga solsak kasallarni ham sog'lom odamlarni ham aniqlashda xato qilishimiz mumkin dedi u ba'zi demokrat va respublikachi gubernatorlar ko'proq test tizimlariga muhtoj ekanini aytadi muhtoj bo'lsa beramiz gubernatorlar shtatlarda karantinni tugatish qarorini yolg'iz o'zlari bermoqchi edi ammo shu bilan birga testlarni federal hukumatga yuklashmoqchi bittasini tanlash kerak dedi tramp briksning aytishicha oq uy testlarni davlat xususiy sheriklik orqali yo'lga qo'ymoqchi Calling... biz aqshda mana shunday platformaga ega har bir laboratoriyaga qo'ng'iroq qilyapmiz minglab laboratoriyalar bor va 300 dan ortig'ida shunday imkoniyat bor ularga har bir shtat mahalliy hukumatlar bilan hamkorlik qilishni tayinlayapmiz agar ular butun salohiyatini ishga solsa amerikaliklar uchun test o'tkazish imkoniyati ikki baravar oshadi dedi debra Brix. so'nggi bir kunda bangladeshda yangi koronavirusdan yana 10 odam o'lib qurbonlar soni 101 ga yetdi sog'liqni saqlash vaziri zohid malik hukumatni odamlarning ko'p sonda to'planishiga qo'yilgan cheklovni nazorat qila olmayotgani uchun tanqid qildi bundan 2 kun oldin taqiqqa qaramay 100 mingga yaqin odam olamdan o'tgan taniqli imom Mavlona jubayr ahmad ansariyning janozasida qatnashdi ansariy xilofat majlis islomiy tashkilotining rahbari bo'lgan brahman bariya shahridagi jome rahmoniya madrasasi rahbari Mufti muborak ullaning aytishicha odamlarning salomatligini saqlash maqsadida janozani kichik shaklda o'tkazish rejalangan edi biroq odamlar oqib kelaverdi I can report britaniya ta'lim vaziri gavin Williamsonning aytishicha hukumat koronavirus pandemiyasi sabab yopilgan maktablarni qachon ochish xususida bir qarorga kelmagan hali matbuotdagi ayrim xabarlarga ko'ra o'quvchilar maktabga may oyida qaytishi mumkin bo'ladi. I want nothing more than to see schools back. men ham maktablarning qayta ochilishi bolalar ta'limni maktabda olishi tarafdoriman ammo aniq kunni ayta olmayman dedi gavinson unga <laughs> ko'ra avval karantinning yengillashishi koronavirusning ikkinchi to'lqiniga sabab bo'lmasligiga amin bo'lish lozim eng so'nggi ma'lumotlarga ko'ra britaniyada 120 yuz yigirma mingdan ortiq odam koronavirusga chalingan o'lganlar 16 olti mingdan oshgan ayrim ekspertlar bashoratiga ko'ra oxir oqibatda britaniya koronavirusdan o'lganlar soni bo'yicha yevropada birinchi o'ringa chiqishi mumkin koronavirus pandemiyasi ayrim sohalar bilan bir qatorda professional sportchilarga ham qattiq zarba berdi ko'plab kichik va katta mahalliy va xalqaro musobaqalar bekor bo'ldi tashkilotchilar jamoa egalari moliyaviy zarar ko'rdi aqsh regbi uyushmasi bankrotlik e'lon qildi sportchilar esa zarur ko'lamda mashq qila olmayapti sportchilar uyda qamalib o'tiribdi na mashq qila oladi na sport inshootlaridan foydalana oladi deydi jahon yengil atletika uyushmasi prezidenti sebastian kou koronavirus onalik ta'tilidan katta sportga endigina qaytgan professional tennischi alla kudryavtevaning rejalarini puchga chiqardi mart oyida bir qator yirik musobaqalar jumladan Wimbledon turniri bekor bo'ldi alla hozir Bostondagi uyda turmush o'rtog'i va qizi bilan uyda o'tirishga majbur sport formasiga kirishga qattiq harakat qilyapman karantin musobaqalarga yaxshiroq tayyorgarlik ko'rishim uchun qo'shimcha vaqtga imkon berdi deb o'zimni ishontirishga umidsizlanmaslikka harakat qilyapman katta tanaffusdan so'ng sportga qaytish osonmas deydi u Профессионал voleybolchi Джозия Байерс Грецияда йирик чемпионат бекор бўлганидан so'ng Калифорнияга қайтиб кетишга мажбур бўлди. Уйда shug'ullanishga шароит йўқ. Like men turgan binoda sport zali yopiq mashq qilishga imkon yo'q uyda mustaqil shug'ullanyapman sportga juda ko'p vaqt sarflagan odamlar birdaniga uni to'xtatishga majbur bo'lib qoldi ba'zilar uchun so'nggi mavsum edi bu ammo endi yakunlay olishmaydi dedi u ko'p sportchilar pandemiyadan tushkunlikka tushmaslikka chaqirmoqda taniqli futbolchilar tennischilar va yengil atletikachilar muxlislari bilan aloqada bo'lish uchun internet orqali fleshmob uyushtirib kundalik mashg'ulotlari haqida ma'lumot beryapti xayriya bilan shug'ullanyapti biz sportchilarmiz bizni qo'llab quvvatlashingiz o'ziga yarasha mas'uliyat yuklaydi barcha professional sportchilarni birlashtirib qizil xoch qo'mitasiga yordam berishga qaratilgan tashabbusni boshladik maqsadimiz inqiroz tufayli zarar ko'rgan odamlarga yordam berish uchun o'n bir million yevro to'plash deydi mashhur tennischi rafael nadal raqobat va uni yengishga o'rgangan professional sportchilar pandemiyani ham oshib o'tish kerak bo'lgan bir dovon sifatida ko'rmoqda turkiya shaharlarida koronavirus tarqalishining oldini olish maqsadida so'nggi ikki haftadan beri dam olish kunlari qirq sakkiz soatlik umumiy karantin amal qilmoqda xususan bir hafta oldin istanbul shahrida komendant soati ikki soat oldin e'lon qilinishi natijasida vahimaga tushgan minglab odamlar do'konlarga otlangan edi mamlakatda shu onga qadar sakson olti mingdan ziyod odam virusga chalingan o'lganlar soni ikki mingdan oshgan siz xalqaro hayot dasturini tomosha qildingiz vashingtondan men odil ro'zaliyev xayr salomat bo'ling